Assalomu alaykum hurmatli do'stlar. Sizlar bilan bugun baliq bozorida baliqni sotib olib, kimini tozalab, pishirib, pishirib ko'rsatib o'tamiz. Mana bitta baliq oldik. 1 kilo 900 gram chiqdi. 55 ming so'm menga kilosi sazon baliq. Juda ham katta. Mana tozalayotgan jarayoni. Buni maxsus shunaqa tishli uzatilgan rushtoy narsa bor, spetsialni shu uchun o'tilgan. Mana ko'ryapsizlar, tengacha ham juda ham yaxshi oladi. Qaldirmay, chiroyli qilib boradi mana. Bu har doim uyda kerak bo'lgan narsa, lochi bo'lsa, shu xuddi randalik o'xshaydi. Uy kesilgan pichqilon tishidek tishi bor, lekin unaqa o'tkir emas. Mana ko'ryapsiz, juda ham chiroyli qilib, akkuratni qilib boradi. Ham berini keyin bir qator suvga tiqib tozalab oladi. Yuvib, endi buni tengachalarni ko'rib o'tamiz. Birinchi o'rinda buni ustini tozalab, kerakligiga qanotlarni qirqib tashlaymiz chopib. Chunki qanotlari kerakligi buni deyarli yemaydilar. Mana ko'rib tursa tepa tarafda ochilmadi, past tarafda ochilsa uni ikrosi hamdasi andasa uni o'ti bo'ladi. O'tidan juda ham ehtiyot bo'ladilar. Bitta o't yorilsa hamma baliqni achib qilib yuboradi. Mana ko'rdingizlar, ikra bilan oziq pufakchasini olib buyoqqa tashladi. Chelakda kerakmi degan jabrlarni bo'lsa olib buni axlat musiga tashladi. Ular ham mana tovuq boqadiganlar, tovuq, it boqadiganlar olib beri ekitib ular beradi, ular shunga sotiladi. Mana ko'ryapsizlar, bu kurishga mo'ljallab qiladi, chopib berdi. Tabga qarab, nimaga desa shunga qarab chopib beradi. Mana 1 kilo 900 gramiz, 1 kilo 420 gram bo'lib qoldi. Endi buni yuvsa ham bo'ladi. Biz yuma dedik, deganda oldinroq yuvilgandi. Yuvsa pishirasi kamayib ketadi. Hamma ko'p pishirasi. Mana bu o'zini go'shti qonida turadi. Mana bu yerda ikramni tuzlaymiz. Qanchalik ikramni tuzlasak shunchalik tabga qarab kim shorta kiraydi, kim ya tuz ekanligi shunga qarab tuz solinadi. Qanaqa deb zakaz qilsangiz shunga qarab solib beradi. Ozgina shorta kelsa shorta, bo'lmasa tuzini kam shunga qarab solib beradi. Mana ko'ryapsizlar, oldin buni tuzini tuz sepamiz, bunga ozgina tuz sepib ko'rsak tuzini o'ziga go'shtiga shimib turadi. Mazasi ham juda ham shirin chiqadi. Endi buni unga bulaymiz. Unga bulasa ozgina usti chiroyli qizarib chiroyli bo'lib chiqadi. Hammasi qattiqroq bo'lib juda ham yaxshi bo'ladi. Bo'lmasa unga bularni qissam bo'ladi. U ozgina yumshoq bo'lib go'shti erib ketadi. Mana ko'ryapsizlar, buni ozgina unga bo'ladi. Chiroyli qizarib chiroyli bo'lib chiqishi uchun mana buni ozgina unini olib tashlaymiz. Juda ham un bo'lsa ham yomon bo'lib ketadi. Shuning uchun ozgina unini qoldirib elab, o'zini qolganini qolib qolganini pishiramiz. Endi buni yog'ni qattiq kuydirish kerak, bo'lmasa hidi urib qolishi mumkin. Unli bola qanadi buni ozgina sharava suv bilan o'tiriladi.
Mana endi bittasini tashab, ozgina qizganini ko'rib, qolganini tashidi. Mana ko'rib turibsizlar. Mana tegini jo'g'i qattiq bo'lishi kerak. Juda ham qattiq emas. Proses pishamayapti. Qattiqroq bo'ladi. Keyin uni ozgina pishgandan keyin bunga ikra tashiladi. Mana ko'ryapsiz, ikrani ham bir chekkasiga tashlanadi. Chunki ikra judayam tez pishadi. Baliqni go'sht esa sekinroq pishadi. Katta baliq bo'lgani uchun go'shti bu judayam katta emas, bu o'rta yoshli. Mana ko'ryapsiz, boya bizga yudirmayotgandik, mana bu yudirdi, mana ko'ryapsizlar. Suv bilan mana qonini o'zini go'shtini qonni yuvdi. Endi go'shtni dunyoda bizlar unaqa qilib yudirmadik, chunki shirasi ma'lum miqdorda kamayib ketadi. Mana ko'ryapsizlar, judayam olib yuvib tozalab dinni qo'yadi. Mana ko'rganingiz. Mana baliqimiz ham pishyapti. Buni o'rtacha olovda qo'yamiz. Mana ko'rsatib o'taman sizga, o'chang tugandi mana. Juda ham yaxshi. Ko'p yana juda ham sekin emas. Juda ham qattiq emas. O'rtacha yonda. Mana ko'ryapsiz, suvni to'kib tashlab yana boyagi baliqni olib mana yuvib qo'ydi. Bu yuvilgan baliq, bizaniki yuvilmagan. Mana ko'ryapsiz, boya aytgan ikramiz juda ham tez pishdi. Ikramni topdingizmi? Ikkisini ichini olib olamiz. Chunki uni ko'p qo'yib bo'lmaydi. Ko'p qo'ysa u yomon bo'lib ketadi. Mana barmoqni bosib ko'rib teshik kirib, shunga qarab ichi pishgandan keyin olib uni baliqdan oldinroq oladi. Chunki baliq bilan teng tursa qattiq bo'lib ketadi, uni keyin yeb bo'lmaydi. Shuning uchun ozgina o'rtacha pishiradi. Mana ko'ryapsizlar, endi hammaga o'zini tabiga qarab tuz soladi. Bu yuvilgani, bizda yuvilmagan edi. Shu baliq qozonni o'zida bor, yuvib tozalab chiroyli qilib mana shu yerda pishirib beradi. Mana o'zi baliqni ta'mini ham ko'rdi, u yerlarni ko'rsatmadik. Mana ko'ryapsiz, juda ham chiroyli qilib pishirdi. Endi buni ham unga botdi, unga bo'laydi. Buni hamma o'zini yeyishiga qarab, zakasiga qarab qiladi. Ko'p odamga kerakmidi, ko'p odam unga botirib beradi. Shunga qarab tabga qarab pishirib beradi polimiz. Mana ko'ryapsiz, judayam baliq ham katta. Qancha baliq katta bo'lsa, qilchi ham katta. Mayda qilchiqi yo'q bo'ladi. Kichkina baliqda ozgina qilchiq ham mayda bo'ladi, ham ko'p bo'ladi. Mana ko'ryapsizlar, qip qizil bo'lib qizarib chiqdi. Chiroyli qilib bu o'rtacha qilibdi, ozgina qizarib qattiqroq bo'lsin deb. Mana bozorni o'zida shu yerda o'zini olib, shuni o'zida pishirtirib tayyor qilib, paketni tagiga buxanka nonni kestirib to'shatib shuni ustiga qo'yamiz. Lekin buni ozgina sovutib keyin qo'yamiz. Mana ko'ryapsizda tagida buxanka non, ustiga baliq soldirdik. Lekin buni og'zini ochib ketamiz. Mana ko'ryapsizlar, pishlari ham judayam zo'r qilib pishirilgan. Videomizni yoqqan bo'lsa like bosinglar, kommentariya qoldiringlar, obuna bo'lishni unutmanglar. Rahmat.